Dasturimizda Bekobod tumanida o'g'rilik jinoyati fosh etildi. Yo'l patrul xizmat xodimi 2 kishining hayotini saqlab qoldi. Sayyor sud majlisida qoida buzar haydovchilarning ishlari ko'rib chiqildi. Assalomu alaykum, Toshkent telekanali poytaxt vaziyat ko'rsatuvini e'tiboringizga havola qiladi. O'g'ri o'z nomi bilan o'g'ri. Bunday kimsaga o'g'irlamoqchi bo'lgan buyumning qiymatini ham farqi yo'q. Bekobod tumanidagi suv taqsimlash inshootiga o'g'irlikka kirgan shaxs ham kim ko'rib turibdi qabilida ish tutgan edi. Afsuski ularning bu niyati amalga oshmadi. Jinoyat ishi tafsilotlari quyidagicha. Shu yilning 28-aprel kuni kech soat taxminan 22:00 Bekobod tumani Oqtepa mahalla fuqarolar yig'ini hududida joylashgan suv taqsimlash inshootiga noma'lum shaxslar kirib, Obihayot injiniering mas'uliyati cheklangan jamiyatiga tegishli bo'lgan 71 million so'mlik beton yorish uchun mo'ljallangan uskunani atrofda hech kim yo'qligidan foydalanib, o'g'irlab voqea joyidan noma'lum tomonga yashirinishgan. Ichki ishlar bo'limi xodimlarining olib borgan tezkor surishtiruv ishlari natijasida mazkur jinoyat Bekobod tumanida yashovchi 1985-yilda tug'ilgan Faxriddin Alimov va 1988-yilda tug'ilgan Alisher Kaldibayevlar tomonidan sodir etilganligi ma'lum bo'ldi. Alimov Faxriddin bilan jaraga yerob dehqonchilik qilamiz deb shahdan quruq yildirib mahallaga topshirib birga terrordan ovqatlanamiz deb ozgina araq ichib qaytayotganimizda bir yo'l yoqasida bir qandaydir temir yotgan ekan, shuni mast holatda shuni qandaydir metallon deb o'ylab bilmasdan shuni olgandik yo'l yoqasida. Ovqatlangani televizorga bordik, o'sha yerda spirtni iste'mol qildik. Yo'l yo'lakay ketayotib yo'l chetida turgan qora bir sharpaga o'xshash narsani ko'rdik. Borib qiziqdik nima ekan deb. Atrofida hech kim yo'q edi. Keyin birpas turdik, hech kim yo'q, hech kim ko'rinmadi. Keyin uyga borib qo'yamiz dedi. Meni eshigini olmab kelib ortib uyga borib qo'ydik. Dastlabki tergov harakatlari davomida bu ikki shaxs spirtli ichimlik ta'sirida uskunani o'g'irlab, so'ng ikkilamchi qora metal sifatida sotib yuborishni rejalashtirganligi. Suv inshooti darvozasi orqali uskunani o'g'irlashib, Faxriddin Alimovning qurilishi bitmagan uyiga olib borib yashirishganligi ma'lum bo'ldi. Mazkur holat yuzasidan fuqarolar Alimov Faxriddin Abduhamidovich hamda Qoldiboyev Alisher Ummatqulovichlarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-moddasi 3-qismi B bandi bilan ayblov xulosasi tuzilib, ko'rib chiqishlik uchun jinoyat ishlari bo'yicha Bekobod tuman sudiga yuborilgan. O'zganing mulkiga ko'z olaytirish, o'g'irlik qilish nafaqat qonunlarimizda, balki muqaddas dinimizda ham qoralanadi. Tergovchining savollariga javob izlayotgan bu shaxslar qilmishidan pushaymonmikan? Buni esa vaqt ko'rsatadi. Ayni paytda ularga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalariga asosan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Toshkent viloyatida jinoyat sodir etib yashirinib yurgan qidiruvda bo'lgan fuqarolarni qaytarish choralari ko'rilmoqda. Bunda ichki ishlar organlari tomonidan shunday fuqarolarning oila a'zolari va yaqinlari bilan o'tkazilayotgan muloqot va uchrashuvlar o'z samarasini berib, qidiruvdagi shaxslar oila a'zolari bag'riga qaytmoqda. Muxbirimiz mavzuni davom ettiradi. Bekobod tumanida yashovchi Zuhriddin Karabayev ham belgilangan tartibni buzib chet elga chiqish yoxud chegaradan o'tishda ifodalangan jinoyatni sodir etib, sud va tergov organlaridan yashirinib yurgan edi. Oila a'zolari bilan olib borilgan muloqotlar o'z natijasini berib, u ichki ishlar organlariga o'z ixtiyori bilan keldi. 2016-yil iyul oyida chiqqanman. Rossiya Federatsiyasi ishlash uchun Svetoturk degan nomli svetochni gul bazada ishlaganman. Rossiya Federatsiyasidan Moldova davlatiga o'tdim. Moldova davlatidan Turkiyaga o'tdim. Turkiya davlatiga shu aver stikeri orqali o'tish kerak ekan. Men uni bilmagandim. Keyin bilsam, meni orqamdan shu jinoiy ish qo'zg'atilganini aytishdi. Turkiya davlatiga noqonuniy yo'l bilan o'tgani uchun ichki ishlardagi xodimlari jinoiy ish ochgani uchun bizga aytishdi, xabar berishdi. Biz ukam bilan telefon orqali gaplashganimizda
ukamga yetkazdik biz. Ukamga telefon qilib aytdik gaplashganimizda. Kel dedik. Hozir mana ukam xudoga shukr mana keldi. Yengilliklar ochib, birinchi marta bilmasdan o'tib ketganlari uchun kechirish qonunlarga kiritilgani uchun kirib keldi. Mazkur holat bo'yicha Begobod tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 223 moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan va shaxsga nisbatan sirtdan ayb e'lon qilinib, qamoq ehtiyot chorasi tanlanib, qidiruvga e'lon qilingan. Fuqaro Karabay Zuhriddin Tursunboyevning oila a'zolari bilan olib borilgan suhbatlar tushuntirishlari davomida fuqaro Karabay Zuhriddin Tursunboyev Turkiya davlatidan O'zbekiston Respublikasiga o'z ixtiyoridan qaytib keldi. Va shundan so'ng unga nisbatan qo'llanilgan qamoq tarzidagi ehtiyot chorasi garov tariqasi ehtiyot chorasiga almashtirildi. Ushbu tadbirlarning o'tkazilishidan asosiy maqsad jinoyatga jazo muqarrarligini tushuntirish barobarida jamiyatda adolat, insoniylik tamoyillari ustuvorligini ta'minlash, adashib jinoyat ko'chasiga kirgan fuqarolarimizni jamiyatga qaytarish, sog'lom ijtimoiy muhitni qaror toptirishdir. Toshkent shahar yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasida ma'muriy ishlar bo'yicha sayyor sud majlislari o'tkazildi. Aholiga qulaylik va yengillik yaratish maqsadida o'tkazilgan sud majlislarida yo'l harakati qoidalari buzilishi bilan bog'liq qator ishlar ko'rib chiqildi. Toshkent katta transport oqimiga ega shaharlardan biri sanaladi. Bugungi kunda shahrimiz ko'chalarida avtotransportda harakatlanishning o'zi oson emas. Poytaxtimizda avtomobillar tirbandligini oldini olish maqsadida ko'plab ko'prik va yo'l o'tkazgichlar, piyodalar uchun maxsus yerosti hamda yer usti yo'laklari bunyod etilmoqda. Ammo shunday bo'lsa-da, yo'l harakati qoidalariga amal qilish darajasidan ijobiy deb bo'lmaydi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan olib borilgan o'rganish va tahlillar shuni ko'rsatmoqdaki, yuz berayotgan hodisalarning kelib chiqishiga haydovchi va yo'lovchilar tomonidan belgilangan qoidalarni mensimay uni muntazam buzib kelayotganliklari sabab bo'lmoqda. Bo'lib o'tgan sud majlisida transport boshqaruvida xato va kamchiliklarga yo'l qo'ygan, harakatlanish xavfsizligiga amal qilmagan 20 nafardan ziyod qoida buzarlarga nisbatan ma'muriy jazo choralari qo'llanildi. Jumladan fuqaro Yoqubjon Magdaliyev joriy yilning 14-may kuni o'zining Damas rusumli avtomashinasida 5 nafar hamkasbini katta ko'chagacha olib chiqib qo'ymoqchi bo'ladi. Biroq transport vositasining eshigi yaxshi yopilmaganligi sabab yo'lovchilardan biri mashinadan yiqilib tushadi. Haydovchi zudlik bilan jabrlanuvchini shifoxonaga olib borib tibbiy yordam ko'rsatilishini ta'minlaydi. Mazkur ish yuzasidan sud qarori qabul qilindi. Magdaliyev Yakubjon Aybekovich Ma'muriy kodeksining 133-chi moddadan nazarda tutilgan huquqbuzarlik alomatlari borligini inobatga olgan holda mazkur modda bo'yicha siz aybdor deb topilyapsiz va mazkur modda bilan sanksiyada ko'rsatilgan jarima jazo biz sizga tayinlaymiz. Barcha yengilovchi holatlarni inobatga olgan holda shu jabrlanuvchini davosi yo'qligini ham siz o'zingizni aybingizga iqrorligini inobatga olib sizga 3 baravar ya'ni 516,720 so'm jarima jazo tayinlaymiz. Mazkur qarordan norozi bo'lsangiz kassatsiya tartibida shikoyat keltirishingiz mumkin 1 oy ichida Toshkent shahar ma'muriy sudiga. Sud majlisida shuningdek spirtli ichimlik ta'sirida avtomobil boshqarish, tezlikni oshirish, svetoforning taqiqlangan belgisiga bo'ysunmaslik va avtomobillar to'qnashuvini sodir etish kabi qoidabuzarliklar holatlari ham ko'rib chiqildi. Oraliq masofani saqlay olmadim. Oldimdagi avtomobil o'sha asosiy yo'lda harakatlanayotgan avtomobilni o'tkazib yuborish maqsadida to'xtagan edi. Men ularni o'tib ketdi deb o'ylab, men ham orqasidan sekin harakatlanayotgan paytimda ularni to'xtaganini anglab ko'rolmay qoldim. Haydovchilarga, menga o'xshagan haydovchilarga o'sha ehtiyot bo'lib, yo'llarda ehtiyot bo'lib harakatlanishni tavsiya qilaman. Shu o'rinda statistik ma'lumotlarga to'xtalib o'tamiz. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan 2018 yil 1 yanvar kunidan 5 avgust sanasiga qadar jami 472615 ta ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirilgan bo'lib, ulardan 110887 tasida qo'pol qoidabuzarliklar, 25066 ta holatda tezlikni belgilangan me'yordan oshirish, 3579 marotaba transport vositasini mast holda va 8567 tasida avtomobilni tegishli hujjatlarsiz boshqarish va boshqa qoidabuzarliklar qayd etilgan. Toki ushbu raqamlar pasaymas ekan, eng oddiy va ko'p ta'kidlaydiganimiz qoidani yana takrorlayveramiz. Yo'l qoidasi, umr foydasi. Joriy yilning 1-iyulidan boshlab Toshkent shahrida xavfsiz poytaxt konsepsiyasi tajriba tariqasida amaliyotga joriy etildi. Mazkur konsepsiya birinchi galda shahar aholisi va mehmonlari xavfsizligini ta'minlash, hududdagi huquqbuzarliklarni kamaytirish va ularning oldini olishga qaratilgani bilan ahamiyatli.
Joriy yilning 1-iyul kunidan boshlab Toshkent shahrida xavfsiz shahar konsepsiyasi tajriba tariqasida amaliyotga joriy etildi. Ushbu konsepsiya 1-galda shahar aholisi va mehmonlari xavfsizligini ta'minlash, hududdagi huquqbuzarliklarni kamaytirish va ularning oldini olishga qaratilgani bilan ahamiyatli. Bugungi kunda 3 smenali patrullash tadbirlarida ichki ishlar organlaridan jami 4369 nafar xodim sutka davomida xizmatga jalb etilgan. Bunday mas'uliyatli vazifani bajarishda albatta ichki ishlar organlari xodimlaridan o'z ishiga yanada shijoat bilan yondashish talab etiladi. Ayni vaqtda tunu kun xizmat olib borib, aholi tinchligi va xavfsizligi yo'lida kerak bo'lsa, jonini xatarga qo'yib, mardonavor xizmat qilib kelayotgan xodimlar ko'pchilikni tashkil etmoqda. Ulardan biri Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l patrul xizmati inspektori Javohir Ergashevdir. 2018-yilning 22-iyul kuni shahrimizdagi kafelardan birida yong'in yuz beradi. Bu vaqtda Saftor Ergashev voqea joyidan uncha uzoq bo'lmagan manzilda o'z xizmat vazifasini bajarayotgan edi. Hamisha hushyor va ogoh xodim yong'in boshlangan obyektga birinchi bo'lib yetib boradi va o't o'chiruvchilarni kutib o'tirmasdan yong'inni bartaraf etishga kirishib ketadi. Natijada 2 kishining hayotini saqlab qoladi. Xizmat paytimda yong'in sodir bo'lganligini ko'rib qolib, men 3 daqiqada yetib borib, shu yerda 2 nafar fuqaro hushsiz holatda yotganligini ko'rib, men ularni kafedan olib chiqdim. Rahbarlar tomonidan men rag'batlantirildim. Kelgusida bu bizga ishonch bildiradi. Maqsadimiz fuqarolarning tinchligini saqlash, zarur vaqtda ularga yordam ko'rsatish. O'zbekiston Respublikasiga xizmat qilaman. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi hamda Milliy gvardiya harbiy xizmatchilarining kechki yo'riqnomasida Javohir Ergashev kabi o'z ishiga mas'uliyat bilan yondoshib, xalqimiz tinchligi va osoyishtaligi yo'lida fidokorona xizmat qilib kelayotgan 30 nafar xodim munosib rag'batlantirildi. Ularga unvon hamda rag'batlantiruvchi mukofotlar tantanali ravishda topshirildi. Xavfsiz shahar konsepsiyasi asosida amalga oshirilayotgan hamkorlikdagi tadbirlardan ko'zlangan asosiy maqsad avvalambor fuqarolarning ichki ishlar organlariga bo'lgan ishonchini qozonishdir. Tantanali marosimda konsepsiya doirasida amalga oshirilayotgan ishlar, yutuq va kamchiliklar sarhisob qilindi, topshiriq va rejalar belgilab olindi. Dasturimiz orqali e'tiboringizga havola etmoqchi bo'lganlarimiz ana shulardan iborat edi. Hafta davomida jamoat tartibini saqlash, fuqarolar xavfsizligini ta'minlash, sodir etilayotgan jinoyatchilik va huquqbuzarliklarga qarshi kurash, uni fosh etish va oldini olish bo'yicha ko'rilayotgan tezkor chora-tadbirlar tafsilotini poytaxt vaziyat dasturida kuzatib boring. Ogohlik doimiy shioringiz bo'lsin. Xayr, salomat bo'ling.